5 millionliklari bularniki avvalgi aksiyada qo'yamiz. 2,5 milliondan keladilar, xalonni xarid etib ketaveradilar. Qo'y, yana obunachilar, hazratchilar, 120 ming, yana 19 ming so'm скидка etib berdik. Xohlaganini 120 mingdan olsinlar. Buni размер ina 3,5 5 metr ekan. 3,5 5 liki 2 million so'm. Kelsindan 1 milliondan ketsin. Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun sizlar bilan birga Urganch raycentr bozori 111 Urgaz gilamlarına keldik va shu yerdan sizlarga yangiliklarni e'lon qilib berjakmiz. O'tgan videomizda minus 50% chegirma, ya'ni hamma gilamlarni dik yar bahosini qo'yib bervadilar. Bugun nov yangilik qilib beradi ekanlar. O'zi yangilik qoldimi qilmaqa degan obunachilarimiz uchun, sizlar uchun zo'r yangiliklari bor ekan. Nov yangilik deysizmi? Videoni oxirigacha o'ttirsangizlar, bir ancha yerdan e'lon qilib o'tamiz. Undan oldin do'kon adreslarini yaxshilab tushuntirib bersak, do'kondan chap tomonimizda Gunchkar darvoza, bu yon tomonimizda Toshkent stenka. Hozir shu yer bo'lgan obunachilar har bozor kuni shu yer ko'na bozor bo'ladi. Ko'pchilik biladi. Bilmagan obunachilarimiz uchun endi sale do'konni mo'ljal qilib olsangiz ham bo'ladi. Bu yon tomonimizda esa Sulton Bayram chorrahasi, Sholkamatal tomondan kelaverishimizda shunday yo'lning ustida joylashgan. Osmonimiz bugun musaffo, havo diniq, dim ajoyib bo'lib turibdi. Ayniqsa ko'chada bozorga borib aylangandek havo bo'lib turibdi. Hammani kutamiz. Do'konda narx-navolar haqida endi ma'lumot beramiz, obunachilar. Videoga bir laykni bosib, chiroyli kommentariyalarıngiz bilan xarid qilgan obunachilarimiz fikringizni yozib qoldiraverasiz. Assalomu alaykum. Assalomu Jalol. alaykum. Yana bir bor. Sog'liqlaringiz yaxshimi? Xudoga shukr. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, Og'abekning muxlislari, obunachilari. Og'abek, bugun xudo xohlasa o'ta boshqacha yangilik aytjakmiz. G'olalarning umuman foydalari nelarini hamma o'zini geçib turamizda xalqimiz uchun diqqat bilan eshitinglar. 4 xil narx aytib berjakmiz, Og'abek. Avval 70, 80, 60 sotilgan vajda 59 ming so'mdan, 140, 150, 160 gacha sotilganlar 109 ming so'mdan, 180, 200 gacha bo'lgan vajlar 139 ming, oxirgisi 350, 400 ming onda kvadrat иранский g'olalarni 169 ming so'm. Og'abek, eng qimmat gilamimiz 169 ming so'm bo'ladi bugun xudo xohlasa. Eng zich orasi ochilmaydi, yani suv Вообще sepib orasida berganimiz. Boshqa 400 ming so'm, 450 ming sotilib o'tirganlar eng qimmati 169 ming so'm bo'ladi. Eng arzonidan e'tibor et. Menda dim tuftalar yo'q, bilasan. Zo'rlari 159 59 ming so'mdan o'zidan bo'ladi. Hozir bir qator san o'zingga yoyib, ko'rsatib, tushuntirib beraman. Qachon odam bo'ladi endi bu? Bu xudo xohlasa o'zi 10 kun, 5 kunda o'zi qisqa qo'yamiz biza. Shuning uchun odamlar shoshilib qolsin. 1-maygacha qo'yib beramiz. Bunun naryanini o'tiramiz. Bilasan-ku, bizada aksiya чистый bo'ladi, original toshchi bo'ladi. Esa hurmatli obunachilar, yaqinroq o'tirib olinglar. Esa boshlaymiz, diqqat bilan narxlar ham ketdik. Og'abek, qaranglar, bu narsalarimiz o'tgan safar 80-85 mingdan kvadratlar chiqadi. Endi farqi yo'q. Keladi 59 ming so'mdan bir kvadratini xarid etaveradi. Bu yana saçaklı, кожа li, законный g'alalardan bo'ladi. Размер bormi? Размер lari 4 8, 4 9 gacha bor, eng katta размер i. 4 9 gacha bor. Ketdi, bom 59 ming so'mdan. Bom ketdi 59 ming so'mdan. Unda размер dan muammo yo'q. Размер ida muammo yo'q. Har xil цвет nelari bor. Hozir obunachilar to'g'risi, yo'q 59 ga berolmaydi buni deydigan g'alalarimiz ham bor. Bilasan, ko'zing bu olin. Qani, qani. Yana. O, Turkman peshat. 99 ming so'mdan qo'yib qo'yadik buni aksiyada. Ava. Bu safar 59 ming so'mdan berib beramiz. Obunachilar keladidan любой размер lari bor. 2 ga 3lik, 3 ga 4lik, 3 ga 5lik, 3 ga 5 xohlagan размер laridan bor. Bu shundan so'mdan ketdi 59 ming. 59 ming so'mdan. Yetirib Aytib berib bilasizmi? turibman-ku. Qara, xudo xohlasa 1-maygacha yetirib beramiz. Qara, menda hozir. Buning ichida 70 lik ham bor, 80 lik ham bor, 90 lik ham bor, hammasi 65 ming so'mdan. Ava. 59 ming so'mdan kelsinlar, endi adashamiz to'g'risi. 59 mingdan keladilar. Ma 59liklarni deydi, 5 xil gulini ko'rsat deydi. 5 xilini yayaman, ichidan saylab oladi. Pulini ustuna 1000 so'm ham qo'yamiz. Даже 60 ham beramiz. 59 mi 59 beradi. Endi qara, 15 kvadrat ish turkman pechat 59 ming. 885 ming so'm. Bir gilam. Bir gilami 885 ming so'm. Xudo xohlasa, доставка larına keladigan bo'lsak, 3 million so'mdan o'tsa доставка si бесплатный, olib borib установка etib beramiz. Qirqiz boshqa hamma o'zlari ichida. Og'abek, endi турецкий lar o'tamiz. Bularni biladilar, 140, 130, 160 ham sotib o'tiribdilar. 109 ming so'mdan. 109. 109 ming so'mdan. Qalinlashdi, sifati o'zgardi. Вообще qalin narsa bular. Sifati o'zgardi, sachoqli кожа li. Gel, İpekmi bu? Qalinliklarni o'zing ko'rsatib, ko'rsatib ber. Etiketkalarni ham ko'rsat. Иранский gilam bular. İpek yo'landi. Berginam yo'q. Imboji Bularni zo'r aytib ekan. turibman-ku, ichida 150lik ham bor, 160lik ham bor, gap o'zlari saylab olaveradi. Buni necha so'm og'a shu? Bu 109 ming so'mlik xilisi bu. Shu vaziz yoqda lekin mo shu vaziz. Вообще качество. И bu vaja qarasang yana 109 ming so'mdan bu nima sotilmoq lekin. E, gap yo'q. Buni ham yayib ko'rsatib ber. Buni razmeri 3.7 mi, 3.6 mi bu? 3.6, 3.7, hamma razmerlari bor. Любой razmerlarni kelib xarid etib ketaveradilar. Ana. O, imbusi necha so'm bu? Bu ham shu. Bu ham 160, 170 ming so'm sotilgan. Bularniki ham 109 ming so'mdan tushadi. Shuni 3.7 razmeri bormi? 3.7liki любой razmerlaridan bor. Necha so'mdan qo'ydik shunda aksiyada? 109 ming so'mdan. Izi bor. Izi bor, любой Birinchi mayacha razmerlari bor. muammosi yetirib berasiz. Bor. Bo'ldi. Arshuna High-tech ustopunda. Турецкий lar. Assalomu alaykum. Aha. Ina. Buni ham ko'rsatib beramiz. Bu ham 109 ming so'mdan. Доставка, установка nizam nerecha ichida? Установка si бесплатный, 50 kilo, 4 yil, Beruniy, Xorazm, любой bo'ylab ini. Zo'r, ajoyib. Bular hamma скидка tushgan. 170, 180 ming so'm sotilganlar ham 109 ming so'mdan endi. Üstüne лишний ming so'm pul to'lamaydilar. Zo'r. Любой razmerlaridan bor. Og'abek, bu yerdagilarni ko'rib tursan, yayaman desa, 59, 109 ming so'mliklarni yoydik hozir. Endi 180, 200 gacha bo'lgan gilamlar 139 mingga qo'yib beramiz. Yana bir yangilikni aytib beraman. Ishidan tortib, yana shu devordan tortib, shu devorgacha, shu xalaqanini birini oladi. Bu yerda 180lik ham bor, 190lik ham bor. Doğrusu 200 ming so'mliklar ham bor bunda turibdi. Aha. Xalaqani 139 ming so'm. Tutgan ipak ham, Farqi paxtasi yo'q. ham. Ipak deymi, boshqa, bizada 4 xil narx. Ava. Biladilar, shu narxni biladilar. 59lika taxlasinlar, 109lika 139, 169 ming, eng qimmati 169 mingdan, lekin турецкий, иранский g'oli yo'q. Gasilali bular 169lik emas. Bular 139lik bular. Ha, bular Yodinda 139. qo'ysinlar, keladilardan devolimda yana ochiq qo'yma. Qonun Buni qanaqa? ichida to'g'risi qalin g'allar ham bor. Orasida bunda yana иранский g'allalari bor. Bu ham 139 mingdan. Keladilar, tutganini shuni yoy deydi. Shuni yoyaman, 139 ming so'mdan pulini sanaydi. Shu metraj Bo'lgan. necha so'mdan qo'yib qo'ysiz? Qaysi metraj? Orqadagini. Bularniki metrajlarniki 169 minglikdan bular. Qalin. Ava, bular 300-320 sotilganlar, bularnikini ham ko'rsatib o'tamiz oxirida. Bu yon tarafda endi 139lika o'tadigan bo'lsak, shularni ochilmonlari bu yonda. O'zing ham ishonaman, hayratda qolasan bu g'allarni ko'rib. Shu ham 139 dan qo'ydik, to'g'rimi? Xalag'ani, Og'abek, xalag'ani. Qara, men yoyib beraman. Bu g'allarga qara. Ketdi. Aha. Чистый Hermes degan g'oli, buni качество sini bir ushlatib ko'rsatib ber obunachilaringga. Buni og'allar biladi, 200 ming, 220 ming og'a. Sorisini qara, dönib turishini. Aha, yonib Качество si, metraj, hamma vajlari bor. Aha. Buni 200 ming so'm ham qo'ysak bo'ladi, 169 ham qo'ysak bo'ladi hozir qimmati deb. Lekin unda aytmadik. Obunachilar bir lazzat foydalansinlar. 139 mingdan. Yoy sherikini. Imon qara. Bu ham shu. Чистый original villa. Bu ham 139 ming so'mdan. 139. Originali. Buni videoda hali chiqmagan bular 139da. Razmeri bor bularning 3 Любой 7 3 razmeri 5. bor. Men buni ham yoy. Boz kichkinaroq razmerlari bor. Razmer dim ko'p bizada. Xudo xolasa kvadratini aytib turibmiz-ku. Menim kvadratini netib so'rab hisob kitob etib kelaveradilar. Endi Bu benim g'ala 3'e 5. qarayni. Buni hamma yopishdi to'g'risi. Buni 169 qo'yinglar, 169. 169 emas, 139 ming so'mdan чистый турецкий firmaniki. Asata ikki ko'rsatib beramiz. Buni Naqsham zo'r lekin ekan. качество si вообще zo'r narsa bu, qara. Orqasini do'qilchini. Qog'ozlari Bu yon tarafga bu yon tushdi tarafda o'shani. o'xshaydi. Вообще ranglari zo'r. Buni hozir yana bir xil gulini ko'rsataman. Aha. Yana bir xil цвет lari Bu bor. yonga tushdi. Obunachilar, 139 ming so'mdan Hammasi. hamma tavsiya etamiz. Shu качество da ko'ringlar. 139likda vash ko'p. To'g'risi, masalan, 169likka pulim yetmaydi desa, 109liki bilan 139likini tavsiya etamiz. Nechun desa, ikkisi ham иранский, турецкий qoladi. Jola savol berdidan hozir aksiyadan foydalanib bir 10 millionmi, 20 millionlik savdo etsam, kisamdagi pul yetmay qolsa nechta variantlaringiz bor? Endi xudo xohlasa 1-maygacha aksiya tamom bo'lguncha o'zlarimiz yordam etib berib turamiz. Masalan, lekin bizada nasiya yo'q, durar yo'q, to'g'risini aytaman, arzon qo'yganimizdan keyin 1-maygacha yordam etib, danishib bo'lib, etib berib tursak bo'ladi. Varianti bor, xullas. Xudo xohlasa taxlashib beramiz. Yaxshi, aha. Endi bizada o'tgan safar videolarni ko'rsatding, Izzatbekni o'zi chiqaradi, 350 ming, 360 ming, o'zing ko'rib hayron qolding. Shu gilamlarni 169 mingdan qo'yamiz endi. Qayting, Obunachilar. Qayting desam, yo'q, yo'q, tamom chekish Endi bo'ldi haqiqiy aksiya. Endi kelsalar, xudo xohlasa obunachilar hazatib olib ketadi. Shundan boshlay, shu birinchidan g'olan qalinligini qara. Yashilmi цвет i? Bu dim dahshat цвет, toza keldi. Metrajlari ham bor. Hamma o'zlari bor. Ina, Ko'kmi, yashil? Ko'k ekan. Sening dim dahshatlar. Qalinligini ham ko'rsatib ber, Og'abek. Yoyilishidan o'zing bilasan-ku holini. Качество si вообще dahshat narsa. Yaqinlashtirib ko'rsatib mana. Bergin ham yay ber. Ina. Bosh boshqa. Razmerlari bor bularning. Bularni ham razmerlari hamma o'zini oldirdik. Bu ham 169liklarmi bular? Ava. Bularni o'zlari og'an odamlar biladi. Og'an odamlar aynan qog'ozimdan taniydi. Qog'oz ullu, komfort gilam bo'ladi. Чисто original иранский качество da. Bularniki 280 ming so'm edi. Hozir keladi 169 ming so'mdan oladi. Ishig'oli 2 million ham bormaydi. 3'a 4lik. Doğrusundan hisob kitob aytish kerak, kvadrat hisoblasa 169 4 xil bahodan hech qilib qimmat g'oli yo'q. Kelasizlar, shu bahoda olib ketaverasizlar. Belgisini yay, xo'sh rayini. Ochiq цвет idan yeyib ber. Bir темный, bir ochiq цвет. И bu vaja qara. Bu vajlarni вообще dahshatlari. Mana. Bu vaja Kral. qarang. Kralmi? Ava. Kralni eng zo'rlaridan yana. Qalinliklari вообще dahshat. Original. Buni eni 5 metracha oldirib qo'yibmiz, Og'abek. Eni 5 metracha. Eni 5 metr. Metrajmi Eni u? 5 metr. Yo'q, g'olini eni 5 metre, 7 metracha g'olisini oldirib qo'yibmiz. Zo'r. Bular akril sifat deydilar. Akril emas, ipakni ya qimmatlaridan ham 169 ga tushirgandan keyin qimmatlaridan ham ko'rsatinglar deydi odamlar uchun. Bu orqangdagini yoyib ber. Bu g'olaga qarang ana. Чисто 300 ming so'm sotilib turgan g'oli 169 ming so'm. Yana yoyib ber. Veja qara. Og'a, Og'abek, ertang emas, bir kun endi birinchi kun-ku. Bugun chiqsa video, birinchi kun ishlaysizlarmi? Birinchi kun ishlaymiz, birinchi kun ishlayveramiz. Keladilar, azongi 9 dan kechki 7 gacha sho'da bo'lamiz, xudo xohlasa. Buni качество sini o'zing bir tushuntirib ber. Vajmisan, vaj bo'ladi lekin. Endi bu do'nadan variantdan bu. Молочный sini ham yoyib berading. Bu yandan темный roq Ava. ko'rinadi deyman obunachilar. Oran tarafda sal ochiladi bu go'k цвет i. Качество si вообще Vorsidan dahshatlari. ma'lum, no? Vors aytadi. Ranglari, цвет lari, vorslari. Og'abek, kelsalar xudo xohlasa ko'nglingdagini vaj обязательно topadi. Endi yo'q 250 ming, 280 ming degan narx aytilmaydi do'konda. O'yin bajagan. Eng qimmatini saylaydi do'kondagi 169 ming so'mdan. Gullar ekan, oyoqni massaj etadi ekan bu. Sana bir vaj ko'rsataman. Yo'q, Bunga qara. Isfaxon degan gilam 410 ming so'm. Yay, 169 mingdan bera beraman. Isfaxondanmi? Hammaga tavsiya etaman ishg'olini olishlarni. Geldan ko'rsataver. Ko'r. Isfaxon. Isfaxon. Nechik? Ye, gap yo'q. G'olini ko'rsat, Og'abek, hali Urganchda ko'rdingmi, ko'rmadingmi bilmayman, lekin g'olani o'zing Bu bir baho beraver. Buni to'g'risini aytaman, do'konlar Oh. kam oldiradi. Sababini aytaymi nima? Kam sotiladi. Bu narsa Kam aytganingni oladi. avo. Qimmat. Endi buni narsani oladigan odam kamroq to'g'risi. Качество sina qara. Ya, Lekin hozir любой odam olib biladi-ku. Bu Bahosini ham emas. hisoblab beraman hozir. 169 ming so'mdan kvadratini o'zingizni uyingizga, xonadoningizga qarab olaverasiz. Qara, размер i 3 metre, 4 metr, 12 kvadrat, 169 ming so'mdan 2 million 80 ming so'm chiqib turibdi. 2 million so'm beraversinlar Og'abek. Olib tashlaymiz quloqlarni. Ava quloqlarini mayda tushlarni berib olib tashlaymiz. G'ola qaranglar. 3 qator do'qilgan, iberlari bo'rtma, o'yma ko'rinib turibmi? Yonib Videoda. turibdi, yonib, yonib. Yana bir xil gullisi bor. Orqasini ham ko'rsatib beraman. Bularni hozir shu yoy. aytib turganlarimiz hammasini размер bormi jonim? Любой размер i keldi. Даже metrajini chaldirdik. Даже metrajini bor. 169 ming so'm. Ustuna 1000 so'm pul to'lamaydilar. Kelsinlar, ko'rsinlar yana 169 ming so'mdan. Bu богатый roq ekan bu. Bu вообще dahshat narsa. Menda ishonaver, dim dahshat narsalarim bor. Dim dahshat narsalar. Vejlar ko'p. Toza yangiliklarim ham keldi. Vajdon va. Saylab olaveradilar. Yo'q narsani oldiraman-ku, bilasan-ku. Vajdon va. ey. Ko'r. Dim Illyuziya-ku bu. dahshatlarni, dim dahshatlari bor. Voy, bu спальня ga ketadi-ku bu rasmiy. Спальный deysanmi, Спальня zal deysanmi, любой yerlarga tashlab beraman. High-tech obunachi. Og'abek, bu vaja qara. Bu необычный o'zi ekan lekin. Joy. Bu metr. Obunachilar bormi? Aha. Buni tovarni ushlasa ishonaver, jilli bo'lib qoladi. Tovarni o'zing bir ushlading. Romka, Ya romka yo'q-ku. Teddy o'yinchiqdan ham yumshoq deydi-ku. Вообще dahshat narsa lekin ey. Nima, нежный vaj bu. Mana qara. Nova Made in Turkiya качество si hamma o'zlari garantiyali. Bir kvadrati 350 ming so'm. 350. Bir kvadrat 350. Lekin men hozir 4 xil narx aytdimmi? 350 350 sine qaramman. 169 mingdan keladilardan xarid etib. Bu modelmi? Farkı yok. Dükkanımda nav tutsam, 400 minglik g'oli tutsam farkı yok. 169 ming so'mdan. Obunachilar, bu yerga qarang, bir metraj emas, gilamdan bu ekan, chegarasi yo'q, ya'ni ramkasi yo'q-da. Durun ekan bu yerda. Вообще yaratasiz. Bu yerga qara. Buni bu shaggimi buni bu? Yo'q, g'olini yomoni bu. Bu уже Toshkent fason bo'lib ketdi bu narsalar. Вообще dahshat bo'lib ketdi. Boshqa yerlarga ketib qoldingiz-ku. Ha, bu европейский narsalar bu. Bu Urganchda, hali Urganchda yo'q narsalar. Buktirmada qo'yib qo'ysiz-ku bunday o'zlarni. Ikki mana yoyib beraman tekiza. Voy, oy. Bu чисто bir qizim bo'ladi o. Aha. Чисто шерсть ni qidirib yurgan odamlar uchun. Ena, Чисто шерсть ni narsa. Bu yerga Hali lekin- vibr ko'p. Kelsa o'zini yoyib beraman. Hali yana 50 santilik g'oli yoydik. 50 santina bo'ldi. Lekin vibrimiz ko'p. Turishlarini qaranglar. Любой razmerlarni. Kiri chongni bilmaydigan vaj bor-ku. Dim yomon ekan shu odam. Minimalistik, bu tarafdan oqaradi ekan bu qarang yurganlar. Masalan, спальня o'zing уютный deb. Nechun гостиница lar shuni tashladi bilasan? Odam miyasi dam oladi. Bijir-bijirda xoritadi. O'zlari masalan rasmga tushirib kelsa uyini tavsiya beramiz. Biz ham дизайнерский bilamiz o'zlarimiz nechik vaj nechik yerga tashlashini. Ha, shunaqa Ko'p qilib odam tavsiya etasiz. Tushadi uyima deydi-ku. Ha. Tushmay qolgan vaziyatlar ham bor. Lekin biz bilamiz nera tushishi, nera. И bu narsa ming do'shver 2 soat 3 soat o'tirolmaysan bir xonada. Ko'z o'ynab ketadi. Ava, bu narsa menga dam oldiradi. Спальный masalan dam olib o'tiraman degan yerlarni bulardan taxlab. Dalani chiqing shu joyga. Dalana buni dahshat xilisi bor. Dalana o'zi специальный gani bor. Qani? Yana. Dalana buni beraman. Voy voy. Dalana buni beraman. Chillisidan bir mebel, lyustra, keyin izidan bir gilam, bir parda. Вообще dahshat. Tamam. Bizlar uyni rasmga tushirib kelsin. Uyimni кукла chiroy 20 milliona do'shiydi aziz hozirgi aksiyada 10 milliona do'shiydi. Javob. Nechun desa hozir qara 50%dan ham arzon tushib ketgan. 350 ming so'mdan sotib o'tirdik. Hozir 169 ming. Eng zo'rlari. Eng zo'rlari. Ma tushirib kelsin 300 mingdan ko'rdim desin, menga keladi 169 mingdan oladi. Zo'r. Hozir bundan tashqari ikkinchi etажga chiqamizdan tepadagi g'olalarni yaxlit qo'yib beramiz. O'tgan safar 4 edilar, yomon ketdilar. 1 million 250 dan qo'ydik-ku. Shiplab ketdi. Yomon ketdi lekin. Kunini necha odam ketdi. Bom. Jala bilan chekis bilan bo'yab ozgina qolibdi. Og'abek bilan ham aksiya qo'yib beramiz. Blanki 5 millionliklari, blanki avvalgi aksiyada qo'yamiz. 2,5 milliondan keladilardan xalonni xarid etib ketaveradilar. Yarim baho. Качество si zo'rlari ava. Keyin bu yoqda 2 million 400 liklari 1 million 200 mingdan shuda xalag'onlarni berib beramiz. Любой ni keladidan 1 million 200 mingdan oladi. Metrajni bilasan 139 dan qo'yadik. Qo'y yana obunachilar hazratchilar 120 ming yana 19 ming so'm скидка etib berdik. Xalag'onini 120 mingdan olsinlar. Endi bu yoqda ipaklarga keldik. İpekler yomon xarid etdilar lekin doğrusu haligacha kelib olib so'rab turibdilar. Bo'shabdi. Endi doğrusu bo'shadi. Bulan ham shu yana razmerlarni bitta do'ldirdik. Bulan ham 4 millionliklarni 2 milliondan kelsinlar xalag'ondan ketsin. Qani bu yerda shu yerda qonimi bu? Yo'q, bor yana skladda bor. Bormi? Yana razmerlarni aytsa, ey banani 3 dan qo'yadik, hammasini 2 milliondan olaversinlar Og'abek. Tutganlar. Ava tutganini tepada keyin shu xalag'onni 2 milliondan olsin. Buni ichida troya ham bor bilasan. Kichkina bir razmerga Klimber bor. o'rganmadim men buni og'a. Navsiniki? Men hayron qolibman bu yerda qolgan. Yo'q, razmer qara, birini uyi 3,5 5. Hı. Bu 3'e 4 ku. Hı. Doğru gelse alsınlar deb turibmiz bizlar ham. Ava. Shudakini ko'p akitdilar. Shudagini uchisi turadi. Yo'q, shuda izinmak keyin ichida oltisi bor. Imam o'ndan ayna do'ldirdik. Shuda ko'psi ketdi. Iranskilari ketib Turgan qoldi. haqqing va. Aha. Ava. Keladilar. Keyin bunda ya go'klarni ko'rsatdik o'tgan safar 1 million 200 ming so'mda. Meni bo'yim bilan deyadi bering. Ava. Buni razmer ina 3,5 5 metr ekan. 3,5 5 liki 2 million so'm. Kelsindan 1 million ak ketsin. Bari bahasi. Ava yarim bahasi. Bu yerda ko'p razmerlarimiz hali bor. Ichandan bor bitta. Bu yonlar ham Ne balala pustolashib qolibdi-ku. Ava taxlab obunachilara yana bir gazel vajimizga atirib bera chiqaramiz. Shu videong chiqqandan xudo xolasa vajlar kelsa. Ha, keladi yana. Taxlab ava yana hozir oldiryapmiz zakaz etib. Hamma vajlari bo'ladi. Qachonidan bo'ladi shunda aksiyaga? Xudo xolasa 1 maygacha qo'yamiz. Keladilar obunachilar xudo xolasa sen adingni aytib, Instagramlarimiz bor, o'zlarimiz qo'yib boramiz обязательно. Olgan odamni necha so'm olganini toshi bo'lishi uchun. Bunda bir dona avalnimiz keldi. Buni biladilar 400 ming so'mlik avalni. Yana. Durishi 400 ming so'mmi? Yo'q, kvadrati. Kvadrati. Bu dim zich gilamdan gelding sen Shuni uchun aytaman, men ham ko'rsatib 400 ming so'm donasi. Ne может быть degan. Noniki menimcha eng qimmat o'xshaydi bang. Bu eng qimmatlarning avalnilari razmeri 3 metre 4 metr, ishi durishi 4 million so'm chiqadi. Lekin kelsinlar yarim bahasida buni ham 2 milliona berib beraman. Yaxshi o'zi ekan. Razmeri ham katta razmer, ulug'ligi 2,5 3,5 Ne? razmerlarni. Nechadan nechacha qaysi kunlar ishlaysizlar ag'a? Biza har kun ishlaymiz, birinchi kun ham bez выходной ishlayveramiz. Soat nechadan nechacha? Azongi 9 dan kechki 7 gacha shodamiz. Salomat bo'ling. Savdo baraka ag'a. Rahmat. Obunachilar telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Videomizga bir like ni bosib, gilam qarab turgan yaqinlarimizni albatta yarib qo'yib, 111 magazinga kelaverasiz.